O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashrif buyurgan finalda O'zbekiston-Iroq uchrashuvi yakuniga yetdi. Video davomida batafsil ma'lumot beramiz. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Futbol Mira kanali. Yigitlar, videoga like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Agar kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, bizni navbatdagi dasturlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz. U20 terma jamoalari o'rtasidagi O'zbekiston va Iroq final bahsi hozirgina yakuniga yetdi. O'yinda vakillarimiz birinchi raqamli jamoa bo'lib harakatni boshlashdi. Dastlabki daqiqalardanoq O'zbekiston Iroq darvozasi tomon hujumlar uyushtirdi va o'yinning 29-chi daqiqasida Abbosbek Fayzullayev hisobni ochganida, ammo ofsayd borligi uchun gol inobatga olinmadi. Birinchi bo'limda O'zbekiston Iroq darvozasi tomon hujumlar yomg'irini yog'dirib tashlashdi, ammo gol urish nasib qilmadi. Shunday qilib, birinchi bo'limda hisob ochilmadi. Ushbu final bahsiga esa prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashrif buyurib, ushbu o'yinni bevosita stadiondan tomosha qildi. Ikkinchi bo'lim boshlanoq yana vakillarimiz tezkor hujumlar va pressinglar bilan boshlashdi. 60-chi daqiqada Jo'raboyev o'rniga Po'latxo'ja maydonga tushirildi. Lekin Iroq jamoasi ham 60-chi daqiqadan hujumga o'ta boshladi va 64-chi daqiqada iroqliklar juda xavfli hujum uyushtirishdi. Iroqlik hujumchi darvozabonimiz bilan birga-bir vaziyatga chiqdi. Yaxshiyamki, yarim finalda qahramonimiz Otabek Boymurodov yana bizni qutqardi. O'yinning esa 71-chi daqiqasida Abbosbek Fayzullayevga nisbatan Iroq himoyachisi o'z jarima maydoni ichida qo'pollik ishlatdi va hakam penalti belgiladi. Penaltini esa Umarali Rahmonaliyev aniq amalga oshirib hisobni ochdi. Hisob 1-0. Ushbu golni esa prezidentimiz ham qizlari va nabiralari bilan birgalikda nishonlashdi. Va shundan so'ng iroqliklar 5ta futbolchisini almashtirdi, lekin bu ham naf bermadi. Shunday qilib, O'zbekiston finalda Iroqni 1-0 hisobida mag'lub etib, Osiyo Kubogini qo'lga kiritdi. Qo'yil yoshlar, biz sizlardan faxrlanamiz. Olg'a O'zbekiston. Yigitlar, chempion bo'lganimiz uchun ham albatta ushbu dasturimizga bir dona like tugmasini bosib qo'yib, qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying va albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Biz esa ushbu dasturimizni yakunlaymiz. Keyingi dasturlarimizga qadar sog' bo'ling, salomat bo'ling.